بسم الله الرحمن الرحيم. محبتنا إيمان درجسي كترغان الله سبحانه وتعالى حمد و سنالرمز محبتلرمز بولسن برچمز اچون محبوب و مشفيق بولغان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة و سلاملر محبتلرمز بولسن. الله تعالى عشق دیگنده نمانه چونمز avvalan bor bu Allohning didorini istash, Allohning didoriga oshiqishdir. Man ahabba liqa Alloh, ahabba Allohu liqa'ah deyilgan. Ya'ni kim Allohning didorini yaxshi ko'rsa, Alloh uning didorini yaxshi ko'radi deya marhamat qilingan. Biz yaxshi ko'rgan, mahbub bo'lgan zotning didoriga oshiqishimiz unga bo'lgan muhabbatimizga dalolatdir. Shuning uchun ham o'tgan solihlarimiz hattoki o'limdan ham cho'chimaganlar. Chunki o'lim ortida Alloh taolo bilan didorlashish turishini ular yaxshi anglaganlar va bunga oshiqqanlar. O'lim bilan yuzma-yuz bo'lganlarida o'limni marhabo deb qarshi olganlar. Innal muhibba liman yuhibbu muti'. Albatta, sevuvchi kishi, muhib kishi sevganiga itoatdadir. Sevgining alomatlaridan biri mahbubga itoat qilishdir. Itoat qilganda ham uning amrini, uning aytganini, uning istagini o'zining xohishlaridan yuqori tutishdir. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh. Sen ayt ey rasul, agar Alloh taologa muhabbat qiladigan bo'lsangiz, menga ergashing, Alloh taolo ham sizni yaxshi ko'rur deyilgan. Demak, Alloh taoloni muhabbatiga erishish istagida bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham itoat qilish, ergashish kerak ekan. Shuning uchun ham Alloh taoloning huzuridan bir amr nozil bo'lganda, buyruq kelganda yoki bir narsadan qaytariq bo'lganda o'tgan solihlarimiz sahobalarimiz darrov sam'an va to'atan eshitdik va itoat qildik deya ana shu narsani darrov amalga oshirishgan. Alloh taoloni yaxshi ko'rish ham uni zikrini ko'paytirish bilan amalga oshiriladi. Shuningdek, muhabbatda rizolik bo'lish kerak. Ya'ni u zotdan rozi bo'lish kerak. Butun buyruqlariga, qaytariqlaridan, hikmatidan, uning u zotning irodasidan rozi bo'lish kerak. Shuningdek, u zotni rozi qilishga ham intilish kerak. Chunki mahbubni roziligini olish muhabbatning eng katta alomatlaridandir. Qur'oni Karimda marhamat qilib, radiyallohu anhum va radu'an. Ya'ni Alloh ulardan rozi bo'ldi va ular Allohdan rozi bo'ldilar deya marhamat qilinadi. Alloh rahmat qilsin. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari avvallari shu Liviyaga tashrif buyurganlarida u yerdan birinchi bor o'sha Risolat degan kinoni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqlaridagi filmni o'zimizga olib kelganlar. U paytda hali hech kim ko'rmagandi, tarjima ham qilinmagandi. Shunda bu filmni boshidan oxirgacha hazratimiz o'zlari bizga, oilalarga tarjima qilib berganlar, so'zma-so'z. Endi payg'ambarimiz haqlaridagi film ekan deb mushtoq bo'lib turibmiz. Shunda film boshida ogohlantirish chiqadi. Ya'ni u ogohlantirishda shunday ma'nolar borki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning suratlari ko'rsatilmaydi. Ovozlari eshitilmaydi. Shu bilan birga jannatga bashorat berilgan sahobalarning ham suratlari ko'rsatilmaydi, ovozlari eshitilmaydi. Buni aytganlarida garchi o'sha yosh bo'lsam ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'ra olmas ekanmiz. Ovozlarni ham eshita olmas ekanmiz degan narsani tushunib, o'zimda o'sha narsani qabul qilishga harakat qilganman. Lekin film boshlanib, boshidan oxirgacha ko'zimni tikib, o'sha ekranga qarab shunday bir umid bo'lganki,
qaniydi bir joydan lip bitib chiqib qolsalar-yu, ko'rib olsam shu degan orzu bilan o'tirganman. Bilardim, ko'ra olmasdik, chiqmasdilar. Lekin o'sha narsa ichimda aylanavergan. Qaniydi bir chiqsalar suratlarni bir bog'lab bo'lsam, ko'rish nasib qilsa deb. Yo hech bo'lmasa ovozlar qanaqa edi ekan. Ming hayajonlar bilan, qattiq qiziqish bilan, hech bir gapni qo'yib yubormasdan, hech bir suratni o'tkazib yubormasdan diqqat bilan buni tomosha qilganmiz. Va filmning oxirida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafot etganlarini ochib ko'rsatilmaydi-yu, lekin shunga dalolat qiladigan kadrlar bor. Ana shuni ko'rganimda Ka'bani atrofida yig'ilib turgan mu'min musulmonlarni yig'lagan holatini ko'rsatishadi. Tarjimalarda ham ochiq vafot etganlarini aytmasalar ham, mazmunidan endi uzoqni vafot etganlarini tushunganman. Tushunganman-u, ichimda ajoyib og'riq paydo bo'lgan. Film tamom bo'lib, chiroqni yoqganimizda yig'lab o'tirgandim o'sha holatda. Mani ota-onam nihoyatda zirak, hushyor odam bo'lishgan. Men yoshligimda kam gapiroq bo'lib, o'sha nima bo'layotganini aytmasdim. Lekin ular meni yuz ko'zimga qarab, gap nimadaligini tushunib olishardi. Shunda hazratimiz kulib meni yuzimga qaraganlar. "Ha, xola, nimaga yig'layapsan?" deb so'raganlar. Lekin men nimaga yig'layotganimni ayta olmaganman. Shunda boshimni silab, "Yig'lama qizim. Xudo xolasa, jannatda hammamiz birga bo'lamiz" deb aytganlar. O'sha paytdan o'zimga singdirib, "Xudo xolasa, jannatda birga bo'lar ekanmiz" degan narsa ana shu paytdan mustahkamlashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shunaqa qilib bizga tanitgan hazratimiz bo'ladilar. Mana shu filmni chiroyli ishlab musulmonlarga ularni tarixini, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shaxsiyatlarini, sahobalarning shaxsiyatini, ularni kechirgan saodatli umrlarini tanitganlar, mana shu filmga bosh bo'lganlar, uni ishlaganlar qanchalik ajr savobga qolganlar. Mana shu kichkina bir yosh bir bolaga shunchalik ta'sir qilib, umr bo'yi ana shuni ta'sirida yurishga sabab bo'lib qolishdi. Iloho, bu qilgan amallarini Alloh subhanahu va taolo o'z huzurida maqbul aylab, o'zi qiyomatda shafoatlardan bahramand qilsin. Men Alloh taoloning zoti bilan tanishar ekanman, uni o'rganishga harakat qilar ekanman, iymonimni komil bo'lishi, ziyoda bo'lishi payida bo'lar ekanman. Ko'pincha ko'nglim uzlat degan narsaga rag'bat qiladigan bo'lib qoldi. Ya'niki xilvat, Alloh taolo bilan yolg'iz qolish. Nazarimda bu dunyoni g'avg'olari, tashvishlari bitmaydi. Biz ko'pincha hayoti dunyoga aldanib qolamiz. U bilan ko'p mashg'ul bo'lib qolamiz. Alloh taolodan uzoq bo'layotganlik hissi tark etmagani uchun mana shu uzlat mahbub bo'lib qoldi. Ayniqsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Xiro tog'ida qilgan tahannuslari haqida o'qirkanman, qalbim shu narsaga ko'p talpinadigan bo'lib qoldi. Bu narsani o'ylardim, o'zimcha harakat qilib ko'rardim, o'zimcha yo'llarini qidirardim. Imom G'azoliy rahmatullohi alayhining tarjimai hollarini qayta-qayta o'qib, ayniqsa u kishini uzlatga chiqib ketishlari, bu uzlatda 10 yildan oshiq yurishlarini qayta-qayta o'qib to'ymasdim. Har o'qir ekanman, men ham shunday hamma narsani tark qilib, Alloh taolo bilan yolg'iz qolishga. Xilvatda bo'lib, u zotni unsini tatib ko'rishga talpinardim. Lekin bunga imkoniyat bo'lmasdi. Chunki ayol kishi bunaqa qadam qo'yishi qiyin narsa. Uni o'ziga yarasha mas'uliyatlari bo'ladi. Yolg'iz chiqib ketish shariatda unga to'g'ri ham kelmaydi. Hattoki ustoz zotlardan, shayx bo'lgan zotlardan 2-3 marta ham shu narsaga maslahat so'radim. Ular bu hozir vaqt ham
o'rni ham to'g'ri kelmasligini aytib, meni bundan qaytarishdi. Lekin shu narsaga tashna bo'lganimcha qoldim, ko'p o'ylardim. Nahot shu narsani amalga oshirib bo'lmasa, o'tgan mashoyixlar uzlatda yurishgan-ku, Alloh taolo bilan xilvatda bo'lishgan-ku. Menga shunday tuyulardiki, uzilib chiqmasam, dunyoga sho'ng'ib ketyapman. Yolg'iz qolib faqat Allohni o'zini o'ylash, o'zini his qilish, o'zi bilan birga bo'lish bu qanday lazzat bo'larkan degan xayol hech tark etmasdi. Shunda safarlarimizdan birida Turkiyada ustoz Mahmud Misri, u kishi Ibn Atolloh Sakandariyning hikmatlari bo'yicha mutaxassislar doim uni sharhi bilan mashg'ul bo'ladilar. Ana shu safarlarimizdan birida shu hikmatlardan tanlangan ba'zi birlarining sharhiga chaqirib qolishdi. Hikmatlardan birini sharh qilar ekanlar, mavzu uzlatga borib taqaldi. Ustoz xuddi ko'nglimdagini bilib turgandek aytdilarki, ba'zilar uzlatga mushtoq bo'ladi. Robbisi bilan bo'lgan xilvatga qalbi talpinadi. Lekin ba'zi vaqtlarda, ayniqsa xususan hozirgi kunlarimizda buni amalga oshirish ancha mushkil bo'lib qoldi. Xo'p, nima qilinadi? Buni chorasi nima deganda, bunday holatda uzlating qalbingda bo'lsin dedilar. Demak, biz uzlat qilish uchun albatta tark qilib, jismonan chiqib ketishimiz shart emas ekan. Buni tasdiqlash uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarini ham keltirdilarki, u zot aytgan ekanlar: "Li sa'atun ma'a robbi la yas'uni fiha illa robbi." Mening Robbim bilan bir vaqtim borki, o'sha vaqtda Robbimdan boshqasi sig'maydi deb aytgan ekanlar. Demak, har bir mu'min musulmon, ayniqsa Allohni unsiga, Alloh bilan xilvatda qolishga mushtoq bo'lar ekan, o'ziga bir vaqtni tayin qilish kerak ekanki, ana shu paytda Allohdan boshqa hamma narsani chiqarib tashlab, u zot bilan xoli qolish kerak ekan. Bu xilvatni Alloh rozi bo'ladigan holatda, unga mahbub bo'lgan amallar bilan, ayniqsa munojat bilan, duo bilan o'tkazish kerak ekan. Endi bunday xilvat Alloh o'zi tayin qilgan paytda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ummatlarga qilib ko'rsatgan paytlarda amalga oshirilishi yanada maqsadga muvofiqdir. Bu ham bo'lsa kechaning oxirgi qismi. Chunki o'zi belgilab qo'ydi. Bu vaqtda bandalar uchun ajoyib va'dalarni berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam muborak umrlarida bunga amal qildilar. Shunda hikmatni sharh qilib turgan ustozimiz yana ketidan qo'shib aytib qo'ydilarki, mashoyixlardan biri aytmish. Ayni mana shu qalbda uzlat bo'ladigan holatni bayon qilib, qavmning ba'zisini ko'rdimki, Ka'baning pardalariga osilgan holatda turibdi. Lekin qalbi Allohdan boshqaga muallaqdir. Qavmning yana boshqalarini ko'rdimki, bozorning o'rtasida, to's-to'polonda insonlarning ichida turibdi, lekin qalbi Allohga muallaqdir. Demak, bizni jismimiz zohiran qanday turishimizni bunga aloqasi yo'q ekan. Qalban Alloh taologa bog'lanishda ekan. Demak, mana shu kechani, tahajjud paytlarini bunga xoslasak bo'ladi. Agar buni ham qilina olmasa, kunduzu kechamizdan qaysi bir vaqtni olib xoli bo'ladigan bo'lsa, ana shuni Alloh bilan bo'ladigan muloqotimizga xoslashimiz kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ibrohim alayhissalomning tillaridan aytilgan oyatni keltirdilar. Unda aytiladiki: "Famanittaba'ani fa innahu minni va man 'asani fa innaka g'afurur rahim." Kim menga ergashsa, albatta u mendandir. Kim menga isyon keltirsa, albatta o'zing rahimli va mag'firatli zotsan. Iso alayhissalomni tillarida aytilgan oyat: "In tu'azibhum fa innahum 'ibaduk va in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim." Agar ularni azobga oladigan bo'lsang, ular bandalaring. Bu senga havola holat. Agar ularni mag'firat qiladigan bo'lsang, albatta sen aziz va hakim zotdirsan. Iso alayhissalom ham bandalarining ishini Alloh taolaning o'ziga havola qilyaptilar. Mana shu ikkita oyatni aytganlaridan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qattiq yig'lab turib,
ümməti, ümməti dedilər. Yəni, ümmətim, ümmətim dedilər. Şunda Allah subhanahu wa ta'ala Cəbrail aleyhissalamını yubarıb, sorəçi, rəsulümünə nəmə yığlatmaqda. Cəbrail aleyhissalam kelib sorə gəllərdəki Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm özlərini, qayğularını bayan qıldılar. Şunda Allah subhanahu wa ta'ala barıb ınqə əyd. Ümməti haqqda biz onu razı qılırmız. Unga bu borada yomonlik qilmasmiz deya va'da berdi. Qarang, biz uchun qanchalik bir shafqatda, rahimda, qayg'uda bo'lganlar o'zot. Bir kun O'zot sallallohu alayhi va sallam o'tirib aytdilarki, "Vadattu anni laqitu ikhwani" dedilar. Qanida birodarlarimni didorga yetishsam, shunda sahoba ikromlar, "Ey Allohning rasuli, biz birodaringiz emasmizmi?" dedilar. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Sizlar meni ashobimsizlar. Sahobalarimsizlar. Walakin ikhwani allazina amanu bi wa lam yarawni" deb marhamat qildilar. Lekin meni birodarlarim meni ko'rmay turib menga iymon keltirganlar. Bu bilan kelasi ummatni nazarda tutdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali bizni ko'rmay turib diydorimizga mushtoq bo'lgan ekanlar. Biz ularga muhabbat qilmaymizmi? Biz u zotning diydorlariga mushtoq bo'lmaymizmi? Alloh iloha barchamizni u zotning diydorlariga yetkizsin. Allohumma solli va sallim va barik ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va rido an ashabihi ajma'in. Gel gör beni, aşk neyledi? Gel gör beni, aşk neyledi?